Qashqadaryo viloyati Kasbi tumaniga murojaat bo'yicha yetib keldik. O'zi to'yib ham ketdi. Kecha kunduz uyqu yo'q. Biz aniqlik berib o'tiribmiz ekspertiza xulosasini. Hozir bolalarim ishni topolmaganda Rossiya ketib qoldi, ikkitasi. Pechat bilan muhr bizniki bo'lib chiqdi-yu, lekin yozuv bizniki emas. Aldov yo'li bilan ish qilib ketdik bu o'rtada. Bularga bir chora ko'rish iloji bormi, yo'qmi? Dela yana yopilib ketdi. Hech qanday chora ko'rilmadi bularga. Qalbaki arzi yozib bizni yerda zaxiraga qaytarib tashlagan. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar bilan Humay Mirzo, kanalimizga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun biz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumaniga murojaat bo'yicha yetib keldik. Murojaatchimiz aytishlari bo'yicha 2013-yil 49 yilgi shartnoma bilan yer olganlar tuman hokimligidan. 2017-yil tuman hokimligi o'zgarib, 49 yilga qilingan shartnomani yerni 2019-yil boshqa fermerga qaror chiqartirib bergan. Hozir bizga murojaat qilgan akamiz yonimizdalar. Batafsil o'zlari tushuntirib beradilar. Bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar. O'zi to'yib ham ketdi. Farzandlarim bari bir ish qilib ketdi. Assalomu alaykum. Men Hayit Rahmonman. Chorva savdo fermer xo'jayin raisi edim. Men 2013-yilda tuman hokimi tomonidan 41 gektar yer maydoni ajratib berildi qarori bilan. Men 2019-yilgacha planni bajarib kelgandim. Farzandlarim ishlaydi hammasi. 2019-ga kelib arzimagan bir oq qog'ozga pechat bostirib ketib, MTB raisi qalbaki arzi yozib bizni yerda zaxiraga qaytarib tashlagan. Na kengash qarori bor, na qo'limizdan arzi yozdirib olgan. Hech nima qilmasdan turib shu ishni qilgan. Ikkita fermerga yerni bo'lib berib yuborgan. Bizlar o'shandan beri 19-yildan beri 3 yildan beri bormagan, murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Murojaatimizga lekin hech qanday bir aldov javob qaytarilyapti tumandan. Hozir bolalarim ishni topolmaganda Rossiya ketib qoldi ikkitasi. Mana hokimlik qaror chiqarib bergan 114 gektar joyga bittasiga, 101 gektar joyga bittasiga, shundan 69 gektar yer maydoni bor. Bular qanday qilib hokimga qaror chiqartirgan? Optimallashtirish deb bu qanday vaziyat, qanday unvonlar bo'lgan bular? Bizlar mana tadbirkorlik qilamiz deb yuguramiz. Hokim to'sqinlik qilib, hokimiyat xodimlari to'sqinlik qilib mana shunday unvonlar bo'yotdi. Bolalarni beshga qoldirishga shular sababchi. Hozir ikkitasi Rossiyaga ketdi. Uni ish topolmagandan. Bu qanday adolatli eshitadigan rahbarlar yo'q Kasbi tumanida. Oq qog'ozga pechat bosib berganmiz, qo'l qo'yib berganmiz. Shuni uni o'qidi. Biz uni ekspertizadan o'tkazib keldik. Pechat bilan muhr bizniki bo'lib chiqdi-yu, lekin yozuv bizniki emas. O'zlari qalbaki yozgan. Bizlarda qo'l urishga qo'l yozma bilan arzi olish kerak edi zaxiraga qaytarish uchun. Lekin bari noqonuniy aldov yo'li bilan ish qilib ketdi bu o'rtada. MTB raisi. Bularga bir chora ko'rish iloji bormi, yo'qmi? Hozir mana bachalarim bilan mojaro yerda berib yuboriz qo'rimiz bilan deb. Kecha kunduz uyqu yo'q. Oldinga to'sqinlik qilib o'tiribdi. Qaysi xodimga borsak, sen o'zing qo'l qo'ygansan, o'zing arzi yozgansan deb bizlarga yolg'on tuhmat bilan uni qo'zdiribdi. 3 yildan beri shu uni bormagan joyimiz qolmadi. Hech qaysi tinglamadi. Meni mashinamni urib ketdi-yu, bir tomonlama yon ko'rib, yana o'zimga statiya qo'yib, delani uni o'sha vaqt surog'i o'tib ketgan deb yopib tashladi. Ikkinchisi ham shunday bo'ldi. Ruziyev Ahmad degan mojaro bo'ldi. Mojaroni to'lga suzirib orqaga dela yana yopilib ketdi. Hech qanday chora ko'rilmadi bularga. Bu qanday vaziyat? Bu qanday adolatli bo'lsa bo'ladi buni? Bu yoqqa borsak tinglamasa, barini ratib kelyapti uni o'qiganda. Biz aniqlik berib o'tiribmiz ekspertiza xulosasini. Bizga yozganimiz yo'q, fermer kengashining qarorlari yo'q. Hech qanday uni o'qisiz, bizlarga olib qo'ydi yerda. Bolalarim hozir besh qolgan. Bunga qanday bir adolatli narsa deb gap deb tushunib bo'lishi mumkin. Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Yordamimiz kerak.